Assalomu alaykum. Ushbu darsimizdan boshlaymiz. Ushbu darsda biz qanday qilib biror bir qiziqarli loyihani tanlab, ya'ni saytlar yordamida internetda ijtimoiy tarmoqlardan birinchi saytlarimizda bor. Misol uchun ArchDaily saytimizda bor. Ushbu saytdan biz o'zimizga kerak bo'ladigan biror bir loyihani kategoriyasiga kirib, ya'ni kategoriyadan foydalanib, biror bir loyihani topib, o'shani xuddi shu loyihamizdan keyin fasad ko'rinishlari, perspektiv ko'rinishlari, planlari va boshqa qo'shimcha elementlarni olib bemalol bizda mana ko'rsatgan bo'yicha, ya'ni AutoCADda ko'rgan bo'lsangiz 2D va 3D bo'yicha dars chiqazganman. Misol uchun 2D amaliyot darsida bir obyekt, misol uchun mana bu obyektimizni tanlab man qanday qilib 2D chizmasini chizishni ko'rsatganman va xuddi mana shu 2D chizmaga asoslanib perspektiv ko'rinishdagi va fasad ko'rinishidagi suratlardan foydalanib obyektimizni 3D ko'rinishini yasashni ham ko'rsatganman. Endi misol uchun siz mana shu loyihani, ya'ni mana shu darslarni ko'rib tugatdingiz va o'zingiz mustaqil ravishda biror bir loyihani tanlab, o'sha loyihani ustidan noldan ishlamoqchisiz. Ya'ni suratlarni AutoCADga olib kirib olib, bemalol o'sha loyihani chizmasini ishlab olib, keyin chizmaga asoslanib 3D ko'rinishini yasamoqchisiz. Sizga lekin biror bir loyiha kerak bo'ladi. O'sha loyihani topish uchun sizga ko'rsataman. Ya'ni Google'ga kiramiz. Kirganimizdan so'ng yuqoridan ArchDaily degan bizda saytimizda bor. Yozamiz mana. Mana bu ikonkada kelib chiqadi. Ushbu sayt mana bu yerdan mishkan chap tomondan bosib kirishimiz mumkin. Lekin e'tibor bering, men hozir ro'yxatdan o'tib bo'lganman. Siz ham ro'yxatdan o'tib olishingiz kerak bo'lgan oldin. Shunchaki mana bu yerda register yozuvi bo'ladi. Shuni kirib bemalol Google akkauntingizni kiritib ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Ro'yxatdan o'tish juda ham oson. Menimcha ko'rsatish shart emas deb o'yladim. Keyin ro'yxatdan o'tib bo'lganingizdan so'ng ko'rib turibsizki, bizda bir nechta bo'limlarimiz bor. Ya'ni proyektlar bo'limida shunchaki mishkan chap tomonini bosamiz va keyin bizga kategoriya kelib chiqadi. Mana. Bizning kategoriyamizni ko'rib turibsiz. Ushbu kategoriyada o'zingizga kerak bo'ladigan, ya'ni misol uchun jamoat binosida ishlamoqchisiz, mana bu bo'limga o'tasiz va jamoat binosidagi va qo'shimcha ma'lumotlar kelib chiqadi. Misol uchun mana bu jamoat arxitekturasi bo'limida ko'rib turibsiz mana. Kasalxona loyihasini ishlashingiz mumkin yoki kasalxona loyihasini siz mana shu bo'limdan olishingiz mumkin, faqat interyerini. Keyin restoranlar olishingiz mumkin, bar, kafe, shop shunaqalarni olishingiz mumkin yoki mehmonxona loyihasini olishingiz mumkin yoki yana boshqa turdagi turli xil loyihalarni olishingiz mumkin. Misol uchun ko'rib turibsiz, jamoat arxitekturasi bo'limida mana shu bo'limda ko'rib turibsiz, housing, apartment, loft, penthouse, selling, housing va social housing, ya'ni mana jamoat arxitekturasida siz faqat kvartiralarni va penthouse shunga oid bo'lgan mana shu bo'limga, mana shu nomga oid bo'lgan barcha bo'limlarni olishingiz mumkin. Misol uchun interyer dizaynni hozir ko'rib chiqdik. Mana ko'rib turganingizdek, faqat interyerlarning loyihasini olishingiz mumkin bo'ladi. Mana ko'rib turibsiz, bunda ham o'zini interyer dizayn bo'limida o'zini qo'shimcha bo'limlari mavjud. Ya'ni misol uchun residential interiors, ya'ni jamoat binolari uchun kerak bo'ladigan interyerlarni mana shu bo'limda siz olishingiz mumkin. Ya'ni uylar interyerini olishingiz mumkin, kvartiralarning interyerini olishingiz mumkin va ofislarni ham interyerini olishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi bizda mana ko'rib turibsiz, hattoki kultur, ya'ni madaniy hordiq chiqarish uchun kerak bo'ladigan ba'zi loyihalar, ya'ni binolarimizning loyihasini mana shu bo'limda olishingiz mumkin. Mana yoqyapti hozir shunchaki muzey bo'limini ko'rib turibsiz mana. Theater and performance, ya'ni mana bundan siz bemalol teatrlarni, keyin yo'la kinozallarni loyihasini olishingiz mumkin, opera house'ni olishingiz mumkin va bu tomondan siz asosan turistlar uchun kerak bo'ladigan ba'zi obyektlar loyihasini olishingiz mumkin bo'ladi. Hattoki zoopark, akvarium va boshqa turdagi loyihalarni olishingiz mumkin. Misol uchun men hozir mana bu muzeyga qiziqdim, shunchaki muzeyni tanlayman. Keyin mana ko'rib turibsiz, ketma-ketlik bo'yicha bizani obyektlarimizni suratlari kelib chiqishni boshladi. Internet tezligiga bog'liq asosan, internet sekin bo'ladigan bo'lsa, ochilishi juda ham qiyin bo'ladi. Mana ko'rib turibsiz, ketma-ketlik bo'yicha juda ham ko'p rasmlar kelib chiqadi mana. Misol uchun menga qiziq bo'lgani mana bu qiziq bo'ldi. Keyin pastda bir loyiha ko'rdim. Mana bu ham qiziqarli ekan. Hozir qayerda ko'rgandim loyihani. Ko'ramiz. Mana bu ham qiziq ekan, juda ham. Mana soddaroq loyihalar ham bor. Misol uchun mana buni tanladim. Shunchaki mishkani borib, chap tomonni bosaman. Keyin e'tibor bering, tanlangandan so'ng bizning obyektimizni o'zini ma'lumotlari kelib chiqadi, ya'ni asosiy surati,
va pastda qo'shimcha suratlari bor. Ya'ni ushbu loyihamizning 23 ta surati bor ekan. Keyin pastda ko'rib turibsizki, muzeyimizning qayerda joylashgan, arxitektor kim, muzeyimizning, ya'ni ushbu loyihamizning maydoni qanchalik haqida ham ma'lumoti bor va qachon shu loyiha tuzilgan, keyin hattoki suratkashning ham nomlari kiritilgan. Pastga tushadigan bo'lsak, mana ko'rib turibsiz. Yana boshqa ma'lumotlarni ham olishingiz mumkin. Hattoki interyer bo'yicha mutaxassislarni ham nomini olishingiz mumkin ekan. Mana bizning loyihamizda. Pastroqqa tushadigan bo'lsak, loyihamizning umumiy boshqa suratlarni ham olishingiz mumkin bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek. Alohida ko'rishingiz mumkin mana shu holatda. Keyin mana ko'rib turibsizki, proyektimizning o'zini alohida galereyasi ham bor. Shunchaki mana bu galereyani ustiga bir marta o'samiz mishkamizani. Keyin e'tibor bering, mana bu menyu ochilgandan so'ng siz bemalol loyihangizni ko'rishingiz mumkin. Ishtaligini 23 ta ekan surati. Bemalol buni mana bu yerda o'tkazib, loyihamizning keyingi suratlarini ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi mana. Mana planlari, fasadlarni ko'rishingiz mumkin. Qirqimlari, interyerlarni olishingiz mumkin. Yana ham qiziqroq loyiha topib ko'ramiz. Misol uchun menga mana bu loyiha qiziq tuyuldi, shunchaki uni tanlayman. Keyin e'tibor bering, loyihamizning pastki ma'lumotlarini ko'rib bo'ldik va shunchaki mana buni ustiga bosishingiz bilan ham loyihangizda umumiy holatlarni ko'rib turibsiz. 40 ta surat bor ekan mana shu loyihamizning o'zini. Shunchaki mana bu yerdan obyektimizdan mana shu suratni, original suratini ko'rish uchun mana buni ustiga bir marta bosishimiz kifoya bo'ladi. Mana ko'rib turibsiz. Bemalol yaqinlashtirib obyektimizni ko'rishimiz mumkin. Qanaqa holatdaligini. Bundan chiqamiz, keyingi suratga o'tamiz. Mana interyerlar ekan xususan bunda ham. Buni ham fasadlari bo'lishi kerak. Suratni saqlab olish juda ham oson. Mana juda ham katta obyekt ekan rostdan ham. Shunchaki mishkani o'ng tomon bosasiz surat ustida va mana bu yozuvga bosadigan bo'lsangiz, keyin yangi fayl ochishingiz kerak bo'ladi. Men hozir test degan fayl ochib olganman. Shunchaki JPEG holatda saqlab olamiz. Mana saqlab oldik. Bemalol buni endi ko'rishimiz mumkin. Mana bizning suratimizni sifati ham menimcha 1 megabaytdan kattaroq ekan. Mana ketma-ketlik o'tib boradigan bo'lsangiz, loyihangizni o'zini planlari, fasadlari va hatto boshqa qo'shimcha ma'lumotlarni ham olishingiz mumkin bo'ladi. Uning uchun vaqt sarflamaymiz. Asosan perspektiv holatdagi suratlar juda ham ko'p bo'ladi. Misol uchun, asroga tushib ko'radigan bo'lsak, mana ma'lumotlarni ham o'qib olishingiz mumkin, faqat ingliz tilida. Mana ko'rganingizdek, proyektimizning o'zining galereyasi va suratlarini qanaqaligini ko'rishingiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, geyim plani, planlari bor, fasadlari, qirqimlari, biroz konstruksiya ham bor ekan. Mana. Va qayerda joylashganligi to'g'risida ham ma'lumot bo'ladi. Keyin ba'zi holatlarda ushbu loyihani videosi ham bo'lishi mumkin. Men bunda adashmasam yo'q ekan, men topolmadim videosini. Videosi ham bo'ladi ba'zi holatlarda mana. Geyim planni ham olishingiz mumkin. Hattoki lokatsiyasi kiritilgan bo'lsa, obyektimizning o'zini ham internetdan 3D karta yordamida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bunda yo'q ekan. Keyin shunchaki mana bu yerga proyektlar bo'limiga bosadigan bo'lsangiz, ya'ni kategoriyaga qaytishimiz mumkin va shunchaki birorta biz uyimizning loyihasini izlab ko'ramiz. Ya'ni houses bo'limida men bemalol jamoat binolarini olishim mumkin bo'ladi. Mana ko'rib turibsiz. Misol uchun qiziqarli birorta loyihani izlab ko'ramiz. Mana bu menga yoqib turibdi. Mana bu loyihani saqlab qo'yganman. Qiziqarli loyiha mana shu ham. Mana tanlaymiz buni. Vitrajli devor ekan, juda ham qiziqarli. Mana shu juda ham yoqadi vitrajli devorlar. Loyihamizning surati 35 ta ekan. Ma'lumotlari 50 metr kvadrat. Kichikroq loyiha ekan bu. Juda ham kichkinasi ham bo'ladi. 2009-yil ma'lumotlar kiritilgan. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin, hattoki injenerlar kimligini ko'rishimiz mumkin. Mana perspektiv suratlari. Mana hattoki bizga o'ng tomondan qirqimini ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni landshaft ishlamoqchi bo'lsangiz, mana bu yo'nalish bo'yicha landshaftning taxminiy yo'nalishini olishingiz mumkin bo'ladi. Mana juda ham qiziqarli kadr. Lumionda mana bu tog'larni bemalol chiqarish mumkin. Alohida darsga ham chiqazaman xudo xolasa. Ya'ni Maxda mana bu landshaft ishlab olish ham mumkin. Ya'ni biror bir kartada, ya'ni biror bir hududni, tog'li hududni kartasini olib ko'rib Max o'zida tayyorlasa bo'ladi bu narsani. Mana interyerlarni ko'rib turibmiz. Mana obyektimizni tizmasini ham olishimiz mumkin.
Pastroqda adashmasam mana obyektimizani hamma chizmalarini olishimiz mumkin ekan. Bemalol tanlab obyektimizani ko'rib, chizmalarini saqlab olishimiz mumkin. Xuddi men ko'rsatgan usul bo'yicha, ya'ni mana bu yerdan saqlab olishimiz mumkin bo'ladi. Keyin yana bir narsa, fayllar har doim mana shu agar sizga yoqadigan fayl bo'ladigan bo'lsa, suratni saqlab olgandan keyin ba'zi holatlarda mana shu proyektni o'zini ham saqlab olishimiz mumkin. Mana shu saytning o'ziga. Misol uchun mana buni ustiga yarataman. Keyin nom kiritamiz. Misol uchun test uchun yangi loyiha mana. Va add new folder ochamiz. Yangi fayl ochamiz. Mana bu yerga shunchaki faylimizni saqlab qo'yamiz. Bizda hozir bookmarketda saqlandi. Buni topish uchun shunchaki mana bu sizda ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, mana bu yerda siz nomingiz chiqib turadi. Mana bookmarketga o'tamiz. Biroz kutamiz. Mana bizning loyihamiz saqlangan. Men undan oldin mana bu loyihani saqlab olganman. Juda ham qiziqarli loyiha. Misol uchun mana shu loyihaga kiradigan bo'lsam, open deb bosamiz ustiga. Keyin mana shu loyihamizning hatto adashmasam videosi bo'lishi kerak. Keyin qiladigan ishingiz shunchaki loyihani surat kelib chiqadi. Mana bu yerdan open this bookmarketga kiramiz. Mana bizning loyihamiz. Buni videosi ham bor. Mana interyerlari, mana videosini ham bemalol YouTubedan ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu loyihani YouTubedan ko'rishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, juda ham qiziqarli sayt, ya'ni juda ham foydali sayt bu. Mana shu yerdan bemalol xohlagan loyihangizni tanlab olib, hozir men shunchaki bir ikkita sayt, ya'ni bir ikkita kategoriyaga kirib ko'rsatdim, lekin agar izlab ko'radigan bo'lsangiz, juda ham zo'r loyihalar bor. Shedevr loyihalar bor. Mana bu yerdan siz registratsiya o'tgan bo'lsangiz, bemalol nomingiz ustiga bosib, mana bu yerdan folder, ya'ni saqlangan fayllar bo'limiga ham o'tishingiz mumkin, bookmarkni o'tishingiz mumkin, keyin nastroykalar o'zingiz sozlab olishingiz mumkin bo'ladi mana. Men saqlab olgan loyihalarim mana bular. Juda ham qiziqarli loyihalar. Xuddi shu usulda siz bemalol o'zingizning loyihangizni saqlab olishingiz mumkin. Mana ko'rib turibsiz. Hammasini saqlab olganman. Bizning oxirgi marta avtokadda ishlagan loyiha mana bu House Santana loyihasi edi. Mana bu loyiha bemalol kirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Unda sizga ancha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, uzr so'rayman. Bemalol mana shu saytga kirib, o'zingizning loyihangizni, ya'ni amaliyot uchun, o'rganish uchun shunchaki biror bir loyihani tanlab olib, avtokadga olib kirib ishlashni boshlashingiz mumkin. Unda hozircha stop.